Rework so'z boshi men bu kitobni o'qigan vaqtimda menga shunday tuyulardiki go'yo men do'stlarim bilan shnam kafeda o'tiribman va ular o'z bizneslari muvaffaqiyatining yashirin sirlarini men bilan ochiq oydin bo'lishmoqda. oson va erkin aniq va samimiy bo'lishmoqda men o'zim xohlagan va xohlamagan holda o'qiganlarimni kompaniyani ochish va rivojlantirishdagi o'z shaxsiy tajribalarim bilan taqqoslayapman ko'pgina maslahatlar va fikrlarga qo'shilaman ular to'g'ri lekin ba'zilariga e'tirozim bor ammo ularning barchasi kishini o'ylashga odatiy narsalarga boshqa tomondan qarashga eskirib qolgan nazariyalar va qarashlarni qayta ko'rib chiqishga undaydi sizga yaqin 5 yil uchun mo'ljallangan aniq va batafsil biznes reja kerakligiga ishonchingiz komilmi yoki tayyorgarliksiz apil tapil ish yuritish bir muncha ko'proq foyda keltiradimi sizga ofis shunchalik kerakmi Haqiqatan ham sizga qanday qilib bo'lsa ham kichik kompaniyani yirik kompaniyaga aylantirish muhimmi yig'ilishlarni muzokaralar tarzida o'tkazish kerakmi o'zi umuman ularni o'tkazishning zarurati bormi mualliflar shuni ishonarli qilib isbotlab berishganki odatiy yo'l har doim ham yaxshisi emas dunyo o'zgardi yangi texnologiyalar shu qadar tez paydo bo'lyaptiki ko'pchiligi boshqasidan tubdan farq qiladi mustahkam tuyulgan yirik bizneslar xuddi qog'oz kartalardan qurilgan uycha kabi to'satdan sochilib ketmoqda yirik baliqlar maydalarini osongina yeb yuboradigan vaqtlar o'tib ketdi hozir esa tez suzadigan baliqlar asta suzadiganlarini yeb yuborayotganini tez tez uchratish mumkin bo'lib qoldi men odatda kitob xuddi endi ish boshlaganlar kabi tajribali tadbirkorlarga ham foyda berishi haqidagi muqaddimalarga unchalik ham ishonavermayman lekin bu kitobda mutlaqo hammasi haqiqat bu kitob hayratlanarli darajada ilhomlantiruvchi va o'z ishingizni boshlashga asosli turtki beruvchi kitobdir biz hozir biznes inkubator tashkil etamiz uning asosiy vazifasi esa yorqin noodatiy muvaffaqiyatli kompaniyalarni paydo bo'lishiga yordam berish bo'ladi biz muloqot uchun jonli muhit yaratishni xohlaymiz unda esa nazariyani emas balki ishbilarmon omadli biznesmenlarning amaliy retseptlarini tinglaymiz va muhokama qilamiz xuddi kitob mualliflari maslahat berganlari kabi yutuqlardan saboq olamiz men bu biznes inkubatorimizda biznesga mana shunday yondashuvchi o'zining biznes sirlarini boshqalar bilan bo'lishishni xohlovchi hamda o'z shaxsiy g'oyalarini amalga oshirishni orzu qiluvchi barchani ko'rishdan xursand bo'laman sizga haqiqatdan ham yana nimadir o'z biznesingizni boshlashingizga xalaqit beryaptimi reworkni no o'qib chiqing va hayotda o'zingizdan iz qoldirish uchun harakat qilishni boshlang aleksey komissarov biznes inkubator rahbari rf hukumati huzuridagi xalq xo'jaligi akademiyasi avtoremont tizimi kompaniyasi bosh direktori nashr etuvchilardan roppa rosa besh yil oldin biz mumkin qadar foydali bo'lgan faqatgina ishbilarmonlikka oid kitoblarni nashr etishni boshladik boshqa hech qanday mavzudagilarini emas va darhol nimaga aralashib qolganimizni tushundik lekin berilgan va'dadan qaytmadik shuning uchun boshida bir oyda faqat bitta kitob chiqarardik hozirgi kunda bizda nashr etilayotgan kitoblar salmog'i anchagina katta ya'ni bir qator psixologiyaga oid nashrlar tarixiy mavzudagi sovg'abop nashrlar ham chop etyapmiz lekin ish yuritish tizimimiz avvalgidek biz qo'l yozmalarni sinchiklab saralab chiqamiz va doimo yaxshi lekin yuqori darajada foydali bo'lmaganlarini yaroqsizga chiqaramiz har safar nimadir kerak keragidek bo'lmaydi ba'zilarida maxsus auditoriya uchun mavzu o'ta qisqa ba'zilarida esa matn o'ta chalkash o'ta ilmiy ya'ni og'ir ish kunidan so'ng ularni tushunish ancha qiyin yoki e muallif biror ishning udasidan chiqmagan biznes yuritish bo'yicha boshqalarga juda ko'p maslahatlar beradiyu lekin o'zining biznesini havas qilarli darajada deb bo'lmaydi de. bu kitob borasida bizda hech qanday e'tiroz bo'lmadi u nashr etuvchilar uchun ham o'quvchilar uchun ham yaxshi bir tuhfa bo'ldi u nashr etilishi bilan aqshda eng ko'p sotilgan kitobga aylandi u hayotiy yozilgan va bir o'tirishda o'qib chiqiladigan kitobdir har bir bobda mualliflar o'quvchining ongiga yetkazib berish uchun qancha so'z kerak bo'lsa shunchasidan foydalanishgan u amaliyotda sinovdan o'tkazilgan hech bir maslahat osmondan olinmagan u bir vaqtning o'zida ishga kirishishga turtki beradi dovdiratib qo'yadi yangitib qo'yadi va to'g'ri yo'lga undaydi va nihoyat u qiziqarli qarang unda qanday rasmlar bor sizning biznesingiz qanchadan buyon davom etayotganligi va uning qanday hajmda ekanligi hech qanday ahamiyatga ega emas kitob endigina o'z ishimni boshlasammikan deb o'ylayotganlar va yangi tadbirkorlar uchun ham hamda tajribaga ega biznesmenlar uchun ham mos keladi hattoki agar siz yirik zavodnin egasi bo'lsangiz ham ehtimol bu kitobda o'z ishingizda foydalanishingiz mumkin bo'lgan tamoyillarni topishingiz mumkin bu kitobni nashr etishimizga asos bo'lgan yana bir jihat shuki xuddi biznikiga o'xshash rivojlangan kompaniyaning asoschilari bilan umumiy hamjihatligimiz ko'p masalan bizda ham ulardagi kabi o'n to'rt kishi ishlaydi o'ttiz yetti signal dasturiy mahsulotidan hozirgi kunda uch million kishi mamnuniyat bilan foydalanishmoqda biz esa yiliga taxminan uch yuz ellik ming kitob sotamiz bu esa tor doiradagi maxsuslashtirilgan nashriyot uchun kam hajm emas shubhasiz siz o'ylab ko'rgan biznes biror natijaga erishmagani yoki kompaniya ishlari ijobiy tomonga yaxshilab bo'lmagani haqida ko'p eshitgansiz ayni shuningdek bizga ham o'z vaqtida bu haqda juda ko'p gapirishgandi injenerlarning fikricha tukli ari ucha olmaydi ularning aerodinamik sifati bunga imkon bermaydi degan mashhur cho'pchakni eslaysizmi har bir mayda tukli arilar bu murakkab ilmiy hisob kitobning noto'g'ri ekanligini osongina isbotlashyapti bu kitob bo'lajak tukli arilar kompaniyalar va ularning baxtli egalari uchun bizning butun guruhimiz bu loyiha ustida ish olib borishdan katta mamnuniyat oldik ishonamizki siz ham bu kitobni mamnuniyat bilan o'qib chiqasiz igor <laughs> man mixail ivanov Mikhail ferber kirish biz qanday qilib biznesni tashkil etish yuritish va rivojlantirish yoki rivojlantira olmaslik haqida bir necha yangi ma'lumotlarni aytib berishga tayyormiz bu kitob akademik nazariyalarga emas bizning shaxsiy tajribalarimizga asoslangan biz biznes bilan 10 yildan buyon shug'ullanamiz bu vaqt ichida ikki marta krizisga uchradik bir marta butun ishimiz chippakka chiqdi biznes modelimizni o'zgartirdik bir necha marotaba esa ishimizda yo'lning oxiriga borib qolishimiz haqida bashoratlarni eshitdik lekin shu bilan birga bu vaqt ichida har doim daromadli kompaniya bo'lib qolaverdik biz boshqa kichik korxonalarga va kishilar guruhiga o'z rejalarini osongina amalga oshirishga yordam beruvchi dasturiy ta'minotni qayta yo'llovchi kichik xalqaro kompaniyamiz bizning mahsulotimizdan butun dunyoda uch milliondan ortiq kishilar foydalanishadi biz bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yil o'z ishimizni veb dizayn sohasida maslahat beruvchi kompaniya sifatida kishi uch kishilik shtat bilan boshladik ikki ming to'rtinchi yilga kelib shuni tushundikki bizning sanoatimizda foydalanish uchun qabul qilingan loyihalarni boshqarish sohasidagi dasturiy ta'minotdan biz, biz qoniqmayapmiz shu sababli biz o'zimizning analogik mahsulotimiz beskempni yaratdik biz bu onliyn vositani mijozlarimizga va hamkasblarimizga ko'rsatganimizda ularning hammasi bir ovozdan biz o'z biznesimizda bu mahsulotdan foydalanishni xohlaymiz deyishdi 5 yil o'tib Basecamp bizga yiliga million dollar foyda keltira boshladi biz bugungi kunda biznesning boshqa onlayn instrumentlarini ham sotyapmiz oddiy crm tizimi bo'lib bu kichik bizneslarda liderlar kelishuvlar bilan ishlash va 10 milliondan ortiq kontraktlarni kant o'ziga qamrab olish uchun foydalaniladi yarim milliondan ortiq kishilar bespek ya'ni internetda ishlash va ma'lumot almashish tizimi uchun vositadan foydalanishadi bizning kem fire mahsulotimiz ya'ni biznes uchun haqiqiy vaqt tizimida muloqot qilish vositasi yordamida 100 milliondan ortiq xabarlar jo'natishdi ba'zilar bizni internet kompaniya deb hisoblashadi lekin bu bizni faqat achchiqlantiradi odatda internet kompaniyalar shunisi bilan mashhurki ular birdaniga juda ko'p yangi odamlarni yollashadi. mablag'ni nazoratsiz sarflashadi va ko'r ko'rona yo'q bo'lib ketishadi bu esa biz haqimizda emas biz kichik kitobni nashrga bergan vaqtda shtatda 14 kishi tejamkor va daromadli kompaniyamiz ko'pchilik aytishadiki hech kim ishga bizga o'xshab yondashmaydi ular bizni shunchaki omad yurishkanlar deb atashadi ular boshqalarga bizning maslahatimizga amal qilish kerak emas deb maslahat berishadi ba'zilari bizni hatto ma's'uliyatsiz beparvo va e'tibor bering professional emas deb atashadi tanqidchilar qanday qilib kompaniya yuksalish kengash byudjetlar direktorlar kengashi majlisi reklama kompaniyalari sotuvchilar shtati va haqiqiy hayot qonunlarini chetlab o'tib ham gullab yashashi mumkinligini tushuna olishmaydi bu ularning muammosi bizniki emas ular mahsulotimizni fortuna besh yuz ro'yxatidagi kompaniyalarga sotish kerak deb aytishyapti lekin bu maslahat noto'g'ri biz esa fortuna besh million ro'yxatidagi kompaniyalarga sotamiz ular tasavvur qilib ko'rishmaydiki sizning kompaniyangiz xodimlar sakkizta shahar bo'ylab taqsimlangan ikkita kontinentda joylashgan va deyarli hech qachon uchrashishmaydi ular aytishadiki siz moliyaviy prognoz qilmasdan va besh yillik biznes reja tuzmasdan muvaffaqiyatga erisha olmaysiz ular yanglishshmoqda ularning fikricha siz time week Uh, fact company the new york times the Finans, uh, financial times the chicago Tribune, the atlantic kabi yetakchi gazeta va jurnallar sahifasiga tushish uchun pr agentligini yo'llashingiz kerak ular yanglishmoqda ular aytishadiki yirik mustahkam kompaniyalar bilan katta marketing va reklama byudjetiga ega bo'lmay turib bellashish mumkin emas ular <laughs> aytishadiki raqobatchilar <laughs> yaratayotgan o'xshash mahsulotlardan kam mahsulot ishlab chiqarib muvaffaqiyat qozonish mumkin emas ular <laughs> aytishadiki ularni yo'l <laughs> yo'lakkay to'g'rirlab ketib bo'lmaydi lekin biz aynan shunday qildik ular ko'p narsalarni aytishmoqda biz esa ular nohaq ekanligini tasdiqlaymiz biz buni isbotladik va mana shu noto'g'ri tushunchalarni chetga surib qo'yib qanday qilib biznesni yuritishni ko'rsatib berish uchun ushbu kitobni yozdik qani kirishamiz boshlanish yangi real voqelik sizning qo'lingizda noodatiy insonlar uchun mo'ljallangan noodatiy biznes kitob ulardan ba'zilari o'z biznesini ishga tushirish haqida hali hech orzu ham qilmagan bo'lsa boshqalari allaqachon o'z biznesini tuzishgan va uni yaxshi natijalar bilan rivojlantirib bormoqda bu kitob yetuk tajribali tadbirkorlar biznes dunyosining a sinfidan o'rin olgan uddabron biznes namoyandalari uchun ya'ni o'zlarini yaratish yetakchilik qilish va g'alaba qilish uchun dunyoga kelgan deb his etuvchi kishilar uchun bu kitob g'ayrati biroz kamroq kichik biznes sohiblari uchun ehtimol ular a sinfga oid bo'lmasligi mumkin lekin biznes ularning hayotida markaziy o'rinni egallagan ular tinimsiz raqobatchilarning afzalliklarini qidirishadi va ulardan ko'ra yaxshiroq bajarishga samaraliroq ishlashga va ulardan o'tib ketishga urinishadi bu kitob o'zining asosiy ishiga boshi bilan sho'ng'ib ketgan lekin har doim o'z loyihasini amalga oshirishni orzu qilganlar uchun ehtimol bu kishilarga o'zi shug'ullanayotgan ishi yoqar lekin rahbari yoqmas balki ular o'z ishlaridan shunchaki zerikishayotgandir ular o'zlari yoqtirgan ishi bilan shug'ullanishni va uning uchun haq haq olishni xohlashadi va nihoyat bu kitob hali hech qachon o'z biznesini yaratish haqida o'ylab ham ko'rmagan odamlar uchun ehtimol ular bunga qodir emasman deb hisoblashar ehtimol ular o'zlarida buning uchun yetarli mablag' vaqt dadillik va bilim yetarli emas deb hisoblashar balki ular shunchaki tavakkal qilishdan qo'rqishar haqiqiy sabab nima bo'lishidan qat'iy nazar bu ularning ushbu kitobni o'qib chiqishlariga xalaqit bermaydi chunki undagi g'oyalar mukammaldir bizni yangi real voqelik qamrab oldi bugungi kunda har kim biznes bilan shug'ullanishi mumkin oldin qo'llab bo'lmagan vositalarni hozirgi vaqtda qo'llash mumkin oldin ming dollar turgan texnologiyalardan hozirda arzimagan pulga hatto tekinga foydalansa ham bo'ladi ikki uch kishi ba'zi hollarda butun bir bo'lim bajaradigan vazifani hozirda bir kishi o'zi bajarishga ki qodir bo'lib qoldi besh yil oldin bo'lishi mumkin bo'lmagan narsalar bugunda oddiy holga aylanib qoldi pul topish uchun haftasiga oltmish sakson yuz soatlab vaqtingizni sarflashingiz shart emas o'n qirq soat yetarli <Sýý> gógen, siz yig'ib qo'ygan jamg'armangizni sarflashingiz yoki katta tavakkalga qo'l urishingiz shart emas siz o'zingizning doimiy ish joyingizda ishlab o'zingizni ta'minlash uchun doimiy tushib turadigan daromadga ega bo'lib shu bilan birga unga qo'shimcha ravishda o'z biznesingizni ham tashkil etishingiz mumkin sizga hattoki ofis ham kerak emas bugungi kunda siz uyda ishlab turib ham sizdan 1000 kilometr masofa uzoqlikda yashovchi insonlar bilan birgalikda ishlashingiz mumkin ishga boshqacha yondashish vaqti keldi demak qani boshladik tayyorgarlik real dunyoga e'tibor bermang real hayotda bu hech qachon ish bermaydi siz o'zingizning yangi g'oyangiz haqida boshqalarga gapirganingizda har safar mana shu gapni eshitasiz xuddi real hayot butunlay turg'un joydek taassurot uyg'otishadi shunday joyki u yerda an'anaviy barchaga ma'lum yondashuvlar hattoki ular nomukammal va samarasiz bo'lsa ham doimiy ravishda işte, yangi g'oyalar noodatiy yondashuvlar notanish konsepsiyalar ustida g'alaba qozonishadi go'yo lekin agar yaxshilab nazar tashlasangiz bu real hayot egalari chukunlikka va umidsizlikka tushgan insonlar ekanligini tushunasiz ular yangi konsepsiyalar shubhasiz yo'q bo'lib ketadi deb hisoblashadi ular jamiyat o'zgarishlarga qodir emas yoki tayyor emas deb o'ylashadi eng yomoni ular boshqalarni ham mana shunday ekanligiga ishontirmoqchi bo'lishadi ular sizning g'oyangizni amalga oshirishning imkoni yo'qligiga ishontirishga harakat qilishadi ular sizga vaqtingizni behudaga sarflayotganingizni aytishadi ularga ishonmang bunday hayot ular uchun haqiqiy hayotdir lekin bu siz ham ular bilan o'sha yerda yashashingiz kerak degani emas biz buni bilamiz chunki bizning kompaniyamiz barcha yo'nalishdagi haqiqiy hayot testlarini rad etgan haqiqiy hayotda siz sakkizta turli shahar va ikkita kontinentda joylashgan o'n ikki xodimga ega bo'lishingiz mumkin emas millionlab mijozlarni reklama va sotuvchilarsiz jalb qilishingiz mumkin emas o'zingizning muvaffaqiyat formulangizni butun dunyoga ko'rsatib berish kabi tavakkal qilmaysiz lekin biz mana shularning barchasini qildik va yutdik haqiqiy hayot bu joy emas shunchaki bir gap harakat qilmaslik uchun bahona buning sizga hech qanday aloqasi yo'q xatolardan o'rganishning ahamiyati katta biznes olamida omadsizlik kutilgan bag'ishlov marosimi kabi bo'lib qoldi juda ko'p eshitasiz nima emish biznesning o'ntadan to'qqiztasi barbod bo'lyapti nima emish sizning biznesingizning imkoniyati noaniqlikdan 0 gacha oraliqda chayqalib turibdi nima emish omadsizlik xarakterini toblaydi aslida sizga iloji boricha oldinroq to'xtaishni tez tez to'xtatishni maslahat berishadi havoda shunchalar ko'p omadsizlik fluidlari bor ekan siz ulardan nafas olib tavakkalga qo'l bunday qilmang statistika sizni ahmoq kishiga yo'l qo'ymang boshqalarning omadsizligi shunchaki boshqalarning omadsizligi bo'lib qoladi boshqa hech narsa emas agar boshqa odamlar o'z mahsulotlarini sota olishmasa buning sizga hech qanday aloqasi yo'q agar boshqalar o'z guruhini tuza olishmasa buning sizga hech qanday aloqasi yo'q agar boshqalar o'z xizmatlarining narxini aniqlay olishmasa buning sizga hech qanday tegishli joyi yo'q agar boshqalar sarflaganlaridan ko'ra ko'proq -qo daromad ola olishmasa qisqasi siz tushundingiz ya'ni bir ko'p uchraydigan xato fikr go'yo siz o'z xatolaringizdan saboq olishingiz kerak emish siz haqiqatdan ham nimani qilish kerak emasligini o'rganishingiz mumkin lekin o'ylab ko'ringchi bu qanchalik muhim agar siz avvalgidek nimani qilish kerakligini bilmay tursangiz xatolardan saboq olish jarayonini o'z yutuqlaringizdan o'rganish bilan taqqoslab ko'ring muvaffaqiyat sizga haqiqiy jang zaxirasini beradi qachondir qaysidir ishingiz samarali amalga oshsa siz uni keyinchalik yana takrorlashingiz mumkin va keyingi safar siz uni yanada yaxshiroq amalga oshirasiz omadsizlik muvaffaqiyatning birinchi sharti emas garvard biznes maktabi xodimlari tadqiqot olib borib shuni ko'rsatib berishdiki muvaffaqiyatga erishgan tadbirkorlar yangi loyihada ko'proq ehtimol bilan g'alaba qozonishadi ularning yangi kompaniyani yaratishda muvaffaqiyatga erishishning imkoniyatlari o'ttiz to'rt protsentni tashkil etadi oldingi ichida omadsizlikka uchragan tadbirkorlarning imkoniyati esa endi o'zining birinchi biznesini boshlayotgan kishilar bilan bir xilda faqatgina yigirma uch protsentni tashkil etadi oldin muvaffaqiyatsizlikni boshdan kechirgan tadbirkorlarning muvaffaqiyatga erishish imkoni endi hali hech narsani sinab ko'rmagan odamlarning imkoniyati bilan bir xil bo'lar ekan muvaffaqiyat bu tajriba va u uh, katta ahamiyatga ega bu xulosa o'quvchilar uchun kutilmagan yangilik emas chunki tabiatning qonuni mana shunday ishlaydi tabiat va jamiyatning rivojlanishini oldingi omadsizliklarni takrorlamaydi va u har doim muvaffaqiyatlisiga aylanib rivojlanib boradi siz ham xuddi shunday yo'l tuting